Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni nima yegingiz kelsa mavzusi bilan tanishtiraman. Agar shirinlik yegingiz kelayotgan bo'lsa, bu holat bosh miyaning glyukozaga muhtojlik sezganligi sabab kuzatiladi. Aqliy hamda ruhiy zo'riqishlarda shirinlikni iste'mol qilish tanani energiya bilan ta'minlashga yordam beradi. Ko'pchilik shirinlik yegisi kelsa, shokoladni ma'qul ko'radi. Ammo unda kaloriya miqdori baland bo'lgani bois, qonda xolesterin miqdorining ortishiga olib kelishi mumkin. Shokoladning o'rniga turli meva-sabzavotlar yoki suli yormasini iste'mol qilish tavsiya etiladi. Ular sizni ancha vaqtgacha to'q saqlaydi. Desert uchun esa quritilgan mevalar yoki asal yeyishingiz mumkin. Ishtahangiz biror sho'r narsani tusayaptimi? Bu holat moddalar almashinuvining jadallashgan, qalqonsimon bez faoliyatining kuchaygan davrida, jismoniy zo'riqish hamda homiladorlik vaqtida kuzatiladi. Qalqonsimon bezni quvvatlash uchun yod moddasiga boy bo'lgan zaytunni iste'mol qilishingiz mumkin. Agar sizda og'ir ish kuni bo'lgan bo'lsa, 1-2 bo'lak tuzlangan baliqdan tanovul qiling. Dudlangan mahsulotlar yeyishni istaysizmi? Bu holat ozaman deb qat'iy parhez tutuvchilarda ko'p kuzatiladi. Ozish istagida bo'lganlar uchun shuni eslatib o'tamizki, yetarli miqdorda yog' iste'mol qilish tez ozishga yordam beradi. Shuning uchun yog'sizlantirilgan mahsulotlar yeyman deb o'zingizni qiynab qo'ymang. Nordon narsa yegingiz kelyaptimi? Bu oshqozon shirasida tarkibda kislota miqdorining kamayganligidan yoki shamollash boshlanganidan dalolat beradi. Agar muammo oshqozonda bo'lsa, gastroenterologga murojaat qilish lozim. Shamollab qolgan bo'lsangiz, tarkibi C vitaminga boy bo'lgan mevalar iste'mol qilishingiz kerak.